Nursulton Nazarboyev o'z prezidentligini yangi odamga topshirishni balkim Islom Karimov o'lgandan keyin boshlagan. Islom Karimov ko'milgandan keyin Samarqanddan qaytgach, Nursulton Nazarboyev jiddiy o'zgarishlarni boshlagan Qozog'istonda. Uning katta qizi Dariga Nazarboyeva Senat spikeri bo'lib tayinlangan. Biroq kuzatuvchilar aytib ketganki, bu Dariga Nazarboyevani yangi prezidentlikka nomzodligini bildiradi deb. Lekin boshqa kuzatuvchilar aytadiki, bu faqat unga immunitet berib va Gulnora Karimovani taqdiridan asrab qolishini bildiradi deb. Sentyabr oyi 2016 yili Qozog'istonning premyer-ministri Karim Masimov Milliy xavfsizlik komitasining raisi bo'lib tayinlanadi. Ekspertlar aytib ketadiki, uning eng muhim vazifasi bu yangi prezidentlikka yangi odamni keltirish, tayyorlashishi bo'ladi. Va undan keyin Nursulton Nazarboyev konstitutsiya o'zgarishlarini kiritadi. Bir necha prezident imkonlarini parlamentga o'tkazadi. Bu degani, agar yangi prezident unga qarshi chiqsa ham, uni kuchlari ancha chegaralangan bo'ladi. O'zgarishlardan eng muhimlari biridan bu Qasim Jomart Tokayev Senat spikeri bo'lib yana bir bor saylangan. Bu lavozim juda muhim, chunki agar prezident iste'foga chiqsa yoki o'z ishini bajara olmasa, unda vaqtinchalik prezident Senat spikeri bo'lib qoladi yangi saylovlargacha. Lekin Markaziy Osiyodagi davlatlarda vaqtinchalik prezidentlar saylovda ham yutib chiqadi, chunki ularning qo'lida barcha imkonlar bo'ladi o'z nomzodini jamiyatga tarqatish uchun. Nursulton Nazarboyevning iste'fosi Markaziy Osiyodagi qo'shni davlatlarga qanday o'zgarishlar keltirishi mumkin? Ekspertlar aytishicha, shu nazorat ostidan o'tayotgan protsess bildirib ketadiki, aynan jiddiy o'zgarishlar bo'lmaydi va eski siyosat davom etadi. Va Qozog'istonning muammolari qo'shni O'zbekiston bilan va boshqa qo'shni davlatlar bilan oldingidek bo'lib qoladi.